hurmatli obunachilar kuni kecha chiqargan tojikiston hisori qo'zi qo'chqonlarimiz hozir mana mana shu akamizga sotildi buxoro viloyatiga qaysi shahar akad g'ijdivon rayoniga sotildi hammasinihurmatli obunachilar mana shu akamiz oldilar ya'ni 1 million 800 yuz ming so'mdan mana shu qo'zilarni oldilar aka qo'zlardan baraka toping aka yaxshi kunlaringizga buyurish nasi qilsin iloyim aka kullar yaxshi kunlar bu'rsin ilohim aka xudo xohlasa hurmatli obunachilar biz keyingi o'sha filial desak ham bo'laredi bu akamizni nomerlarini ham qoldiraman xohlasalaring o'sha buxoro viloyati navoiy viloyatidan obunachilarimiz bo'lsa mana shu qo'zlarni olishlaring ham mumkin sotaveradilar ham o'zlari boqaverarekanlar ham xudo xohlasa bir million sakkiz yuz ming so'mdan optimga bir joyga mana shu qo'zlarimiz baraka berdi Hamasiga, xudo xohlasa baraka bo'lib olindi ye yeb bithishlariga garantiyalar berdik va bundan tashqari sizlarga ham xonadonlaringda mana shunday qo'zlardan eng kamida 200 yuzta uch yuztadan boqishli nasib aka doim baraka topinglar mana shunday qo'zlar, xudo xolasa kelaverasizlar yana marg'ilondan g'ijduvonga ketdim marg'ilondan g'ijduvonga sog' bo'ling kecha chiqargan qo'yimni sotdim mana сразу sotildi aka qayandadeb chiqardimodim bizda ligi qayta chiqaridi degan video bo'lmaydi qaytarib chiqaryapsan deyotganlar ko'r <laughs> gap yo'q hurmatli obunachilar hammaga omad ishlaringga omad har bir xonadonda mana shunday qo'zlardan baraka topsin. mana bu yerda mana naslga bir akamiz mana shu qo'zini ham uch oylikka to'lmagan qo'zimiz ikki yuz dollarga mana shu akalarimizga sotildi mana shu qo'zimiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar doimo chorvalaringga baraka bersin agarda sizlarga ham zarur bo'ladigan bo'lsa o'ttiz uchlik kodi bilan yetti yuz o'ttiz uch qirq uch qirq uch raqamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin butun o'zbekiston bo'yicha dostavka amalga oshirib beriladi sog' bo'linglar salomat bo'linglar azizlar